ko'rsatuvimiz bosh homiysi Rexus Tour. Ko'rsatuvimiz homiysi Qamar kitoblar do'koni. Ilm nurdir, islom nurdir. Bu nur hayotimizni ham, qalbimizni ham munavvar qiladi. Nurga talpinish, unga intilish faqatgina ojiz parvonalarni kuydirishi mumkin. Ammo inson bu borada ojiz qilib yaratilmagan. Shu bois ma'rifatga qancha tashna bo'lsak, tashnaligimiz yanada ortaveradi. Bu yo'lda to'xtash aslo mumkin emas. Demak, yo'lovchi ko'rsatuvi savollar orqali bilim ulashishda davom etadi. Rexus Tour. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ziyoratlariga talpinganlar xizmatida. Assalomu alaykum Azon TV muxlislari, yo'lovchi dasturining ixlosmandlari. Andijon bo'ylab safarimiz davom etadi va bugungi dasturimizni O'zbegim savdo majmuasida tasvirga olamiz. Biz boshladik. Payg'ambarimiz alayhissalomning o'g'il farzandlari ismlarini ayting. Ibrohim. Qosim. Abdulloh. Qosim. Ibrohim. Va Abdulloh. Bo'l, 3-ta. Demak, o'sha ismlar. Qo'shilamiz. Ibrohim, Qosim. Va Ibrohim, Qosim va Abdulloh. O'g'illarning ismlari chiqib qoldi. O'tib qoldi bitta o'g'li. Izlab ko'rasiz. Xo'p, salomat bo'ling. Ibrohim. Yana Abdulloh. Yana va oxirgisi Halilulloh bo'lsa. Azob sal atishingiz. O'ylab ko'ring. Kim bo'lsa, Abdulloh. Kim bo'lishi mumkin? Ha? Nima bo'lganda ham sizda ikkita javob to'g'ri bo'ldi, lekin uchinchisiga to'g'ri javob bo'lmaganligi uchun javob to'liq bo'lmadi hisobida biz o'yinni davom ettira olmaymiz. Lekin ikkita o'g'illarning ismlarini to'g'ri topdingiz. Ibrohim. Bir. Ibrohim. Ibrohim. Yana Abdulloh. Abdulloh. Ikki. Va oxirgisi Dadil bo'ling. Qosim. Qosim. Xolatingizda o'zgartirmaysizmi? Taxminan. Taxminan shu qabul qilsam bo'ladimi? Qabul qildim. Ibrohim, Abdulloh, Qosim. Ibrohim. Abdulloh. Ikkita bo'ldi. Yana bir o'g'irlar bor. Bu bilan kimya bo'lgan, lekin keyin Zayd ibn Horisa. Yo'q. O'zlarining o'g'illari. Payg'ambarimiz alayhissalomning o'g'illari. Demak, Ibrohim, Abdulloh va Qosim. Demak, javoblarni qaytadan aytsangiz. Payg'ambarimiz alayhissalomning o'g'il farzandlari ismlari Ibrohim, Abdulloh, Qosim. Qosim. Ibrohim. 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 Yana bitta Ibrohim. Yana o'g'illar bor, yana ikkita bo'ldi. Yana ikkita o'g'illar bor. Bo'lmasam, buni albatta yo so'rab yoki kitoblarda izlab ko'rasiz. Ishtirokchi rahmat. Ibrohim. Ibrohim. Yana Qosim, Ibrohim. Qosim, Ibrohim va yana bir farzandlar. Qosim, Ibrohim va Ibrohim. Birinchi farzandlar Qosim bo'lgan. O'rtanchisi Qosim. Ibrohim. Ibrohim yana va eng ko'p qo'yiladigan ismlardan biri. Abdulloh. Abdulloh. Demak, nechta ismlarni sanaymiz? Payg'ambarimiz alayhissalomning o'g'il farzandlarining ismlari kim ekan? Qanday? Abdulloh, Ibrohim, Qosim. Qosim. 3-ta. Hisob kimdir bilmasak ismini. Abdulloh. Demak, javob Abdulloh. Abdulloh. Yana 3-ta ism bor. Ularni sanaylik. Rahmat. Salomat bo'ling. Bu ma'lumotlarni izlab qo'yasiz? Izlaysiz? Ibrohim. Yana men bilganim shu. Abdulloh. Abdulloh. Yana 2-ta o'g'illarning ismlari. 2-ta hammasini mi? Abdulloh yana Abdulloh yana ikkita o'g'illarning ismlarini aytamiz.
o'g'li bo'lmagan. Hozir mana Abdulloh deyapsiz-da, endi o'g'li bo'lmagan. Yo'q, dadasi Abdulloh. O'g'il farzand. Ustu o'g'li. Ibrohim. Ayting. Ibrohim. Ibrohim, yana ikkita o'g'illari yana. Yaxshi, Ibrohimni bilaman. Sizchi? Siz variant bormi sizlarda? Yo'q, yo'q. Bayinini. O'zlar nabiralari. İmam Hasan, İmam Salah, nabiralar. İsimler. İmam Hasan, İmam Salah, nabiralar. Bu nabiralar, okulları. Demek ki, fakat İbrahim'le ettik. Koyan iki tane oğlun, Abdullah'ın dağıtı. Bu malumatı bize görüşünüzde, iltimas koyacağım bu arada. Rahmet, selamat olun. İbrahim, Hasan ve Abdullah. Okulların isimleri? Adet adasınızı Abdullah. Babasının adı Abdülmuttalip. Okulları, farzantları. Payg'ambarimiz alayhissalomni dadalari bilan o'xshashadi. O'g'illarimiz. Mana imkoniyat beryapman. Hurmat qildim. Javob bormi? Rahmat ishtirokchi. Salomat bo'ling. Abdulloh. Abdulloh. Xo'p, bir. Yana ikkitasini ayting. Rahmat ishtirokchi. Salomat bo'ling. Ibrohim. Bir. Yana ikkita ism. Ikkita o'g'illarning ismi. Toping, chaqirib o'pinglar. Ikki. Ibrohim, Abdulloh va uchinchi, uchinchi. Javob. Qasim. Qasim, Qasim. To'g'ri. Uchta bo'ldi. Qasim, ha. Qabul qildim. Abdulloh, Ibrohim, Qasim. Qasim. Qabul qildim, to'g'ri javob bo'ldi. Ikkinchi savolga o'tamiz. Ikkinchi savol. Qabrda so'roq savol qiluvchi farishtalarni ayting. Nakir va munkar. Munkar, nakir. Munkar va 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 nakir. Muto ayirmada. Nima harfidan boshlanadi? Mikro aytmak. Yordam bermaysiz. Nima harfidan boshlanadi? Javob bersangiz yo'lovchilarimiz kutishyapti. Demak, javob bormi? Javob mikroy. Qabul qildim. Keyingi savolga o'tamiz. Uchinchi savol. Abraha va uning qo'shinini halok qilgan qushlar. Abobir. Abobir. Abraha va uning qo'shinini halok qilgan qushlar. Ozgina yordammi? Ozgina emas, yaxshigina yordam bo'lsa kerak. Qur'oni Karim Fil surasini eslab ko'ring. Alam tara kayfa ta'ala rabbuka bi'asfali fi alam yaj'alka aydahum fi tanzil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihi bi hijaratin min sijjil wa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Ana endi surani tilovat qildik. Demak, agar ma'nosini ma'nosiga ozgina tushunadigan bo'lsa, Shayx hazratlar agar tafsirlarini va umuman Qur'oni Karimning o'zbekcha ma'nolar tarjimasini o'qigan bo'lsak, bu savolga javob berish kerak bo'ladi. Keng savol o'tolmaymizda afsus. Mana shu savolga javob topsak. Sizda eng katta mana kalit turibdi, ya'ni kim fil surasini tilovat qildingiz va bu surada o'sha qushlar nomi o'tgan shu surada bu orada. Demak, javob qabul qilsam bo'ladi. Xo'p, men javobni qabul qildim. Afsuski, javob noto'g'ri bo'ldi. Kichkina-kichkina qushlar bo'lar edi. Xo'p. Nima qilardi? Toshburon qilishadi. Xo'p. Nomi nima edi o'shlarni? Ularning nomi? Nima ekan? Mana Ababil deb aytdingiz. Javob nima ekan? Ababil. Shundaymi ekan? Ababil. Qabul qilsam bo'ladi? Qabul qildim. Ababil. Ababil qushlari. Achamiz boshqa xabar. Yo'q, mana o'zingiz yaxshigina yordam bo'ldi, shu suratni yetkazdingiz. Nima ekan? Demak, javobingiz? Qoyron.
qabul qildim. Ababid. Ababid. Qabul qildim. Qat'iymi javob o'zgartirasiz? Men qabul qildim va sizlarni tabriklayman. O'shinga savolga ham to'g'ri javob berildi. 4-chi savolga yetib keldik. Bu so'nggi pog'ona. O'ylaymanki, yiqilmasdan xudo xohlasa bu pog'onani ham zabt etamiz. Tayyormiz? Demak, men savolni o'qishni boshlayman. Qaysi sura basmalasiz boshlanadi? Tavba surasi. Siz qo'shilasizmi fikrlaringizga? O'zgartirmaysizlar. Qur'oni Karimda qaysi sura basmalasiz? Tavba. Tavba surasi. O'zgartirmaysizmi? Baroatun. Baroatun surasi. Surani nomi Tavba. Tavba. Baroat. Baroat Tavba. Tavba surasi. Deb so'rayapsiz. Tavba surasi. Qaysi bir? Tavba surasi. Tavba surasi. Men javob qat'iy bo'lsa qabul qildim. Inshaalloh qat'iy javob. Javob to'g'ri bo'ldi va sizlarni g'olibik bilan tabriklayman. Homiyimiz Qamar kitoblar do'koni tomonidan taqdim etilgan. Muborak bo'lsin, g'olibik bilan tabriklaymiz. Samimiyat bilan topshiramiz. Muborak bo'lsin, xayrli bo'lsin. Mazkur kitobni sizga topshiramiz. Muborak bo'lsin. Mazkur kitobni chin dildan xursandchilik bilan topshiramiz, mamnuniyat bilan. Muborak bo'lsin. Ana endi men sizga super o'yinni taklif etaman. Bu o'yinda g'olib bitta savol beramiz. Mana shu savolga ham to'g'ri javob topsanglar, alohida sovg'a bor. O'yinimizni qani bera oling savol. Sinab ko'ramiz. Bo'lmasa men savolni o'qib eshittiraman. Umar roziyallohu anhuning qaysi surani tinglashi islomga kirishiga sabab bo'lgan? Toha. Toha surasi. Zuhro surasi. Zuhro surasi. Men javobingizni qabul qildim. Toha surasi. Toha surasi. Nima? Toha. Toha. Javobingiz qat'iy, o'ylab javob beryapsiz. O'zgartirmaysiz. Qat'iysiz bu fikrda. Agar mana shu talablar bajarilgan bo'lsa, men javobni qabul qildim. Barakalloh. Barakalloh. Siz super o'yinda ham yutib mana g'oliblikka erishdingiz. O'yinimizning mutlaq g'olibini tabriklaymiz. Bosh homiyimiz Rexis Tour sayyohlik kompaniyasi tomonidan taqdim etilgan mazkur sovg'ani sizga topshiramiz. Chin dildan tabriklaymiz. Xayrli bo'lsin, muborak bo'lsin. Tanishib olsak, ismingiz nima? Fazliddin. Fazliddin. Alloh faizingizni ziyoda qilsin, xayrli ilm bersin, ilmingiz ziyoda bo'lsin. Ana endi sizlarga shu suratga tushamiz. Toha. Toha. Shu variantda qolamiz, o'zgartirmaymiz. Yo'qdan ko'ra javob bor, to'g'rimi? To'g'ri. Men bo'lmasam javobingizni qabul qildim. Javobingiz bir savolni o'qishimiz bilan bergan javobingiz, kecha ikkilanmasdan bergan javobingiz to'g'ri bo'lib chiqdi. O'ylashimni to'g'ri aytganlar. Tabriklayman, chindan tabriklayman. O'yinimizning mutlaq g'oliblari odatda mana izohlarda kuzatib qoldik, tomoshabinlarimiz tomonidan biroz mulohaza bo'pti. Ya'ni kim ishtirokchilarga mushafni berayotganda tahorat bor yo'qligi qanday ekandi? Biz o'tgan sondagi dasturlarimizda ham albatta bu haqda so'raganmiz va ko'nglimiz xotirjam bo'lganidan keyin mushafni topshirgan edik. Mana hozir o'zingiz guvohi bo'ldingiz. G'oliblarimiz hech ikkilanmasdan, o'ylanmasdan to'g'ri javoblarni topishdi. O'yinimizda mutlaq g'olibiga aylanishdi va ularga mazkur mushaf sharifni samimiyat bilan topshiramiz. Muborak bo'lsin. Alloh xayrli qilsin. Chin dildan tabriklayman. Xursandmiz. Esdalik uchun suratga tushamiz. Ayni damda yo'lovchilarimiz bilan super o'yinni ham o'ynadik va super o'yinga ham hech ikkilanmasdan to'g'ri javobni topa olishdi va ularga yutuqlarni topshirishdan juda ham mamnunmiz. Alloh taolaning muborak kalomini mushaf sharifni sizlarga mamnuniyat bilan topshiramiz. Muborak bo'lsin. Xayrli bo'lsin. Chin dildan tabriklaymiz. Inshaalloh keyingi dasturlarimizda ham sizlar bilan ko'rishni niyat qilamiz. Yo'lovchiga tilaklaringiz bo'lsa bemalol. O'yinda hozir YouTube'dan fikrlar bo'lsa, bildirmasanglar. Yaqinroq turing. Allohga kalomini beringlar, endi bundan kattaroq YouTube bo'lmasa kerak. Alloh sizlarga rozi bo'lsin, aytsin. Xonadoningizga, ishlaringizga fayz baraka tilaymiz. Salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Bizlar uchun suratga tushamiz endi kerak. Rahmat bilan. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Rexus Tour. Ko'rsatuvimiz homiysi Qamar kitoblar do'koni.
Qadrli muxlislar, ko'rsatuvimizning Andijonda O'zbekim savdo majmuasida tasvirga olgan navbatdagi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi ko'rsatuvdan ko'nglimiz to'ldi. Savollar o'z egalarini topdi va ular ham savollarga o'z nuqtai nazaridan kelib chiqqan holatda to'g'ri javoblarni topib, o'z savollarini qo'lga kiritishdi. Biz bundan juda ham mamnun bo'ldik. Xudo xohlasa, keyingi manzilda ham yo'lovchilar yuqori darajada bizni kayfiyatimizni ko'tarib, to'g'ri javoblar topa olishadi degan umidda sizlar bilan xayrlashamiz. Inshaalloh yana Andijonga safarimiz bor. Xudo xohlasa, keyingi dasturlarda keyingi yo'lovchi siz bo'lishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Riksiz tur. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ziyoratlariga talpinganlar xizmatida. Ha, ko'rib boryapmiz. Ko'rsatuvlar juda ham yaxshi bo'lyapti hozirgi kunda. O'zbekiston yoshlariga ancha nimalar ismo haqida, din haqida ancha ko'rsatmalar bo'lyapti. Alloh ishlari hayrli bo'lsin. Bundan yuqori marralari qancha kutdingiz vodiyga yo'lga chiqib turgandan keyin? Bir haftacha kutdim. Taassurotlar qanday? Yaxshi inshaalloh. Tez-tez kirtmasanglar bo'laveradi. Inshaalloh. Tez-tez bizam yuraveramiz. Savollar ko'p bo'lib tursa, xalq orasida ham, dinga bo'lgan munosabatga ko'proq. Inshaalloh. Nima bo'lganda ham sizni g'oliblik bilan tabriklaymiz.